Mani posting tagiga chiroyli qilib yozib qo'yibsan, угрожать qilib manga, agar man tomonga qanaqadir video chiqaradigan bo'lsang, oilangni bir balo sirlarini olib chiqaman, ko'pini gapirmadim, yuzdan birini gapirmaganman deb. Isqirt, yana bir marta sanga aytyapman, похуй manga. Agar man shu videolarni orqasidan xalq ko'ziga bo'q bo'lib ko'rinadigan bo'lsam, mayli, bo'q bo'lib ko'rina qolay. Bir marta o'tadi, ketadi, gapirar bir hafta, 10 kun, bir oy gapirar, qo'ygan joyim bor любойni gapiga, lekin sani isqirtligingni man keltirib o'tib ketaman. Вот этот мужик, man anu hayajonlanganimdan videoga olsam, u boshidan boshlab telefonni videoga olgan ekan. Kimdir голос olib turgan telefonni, bilmayman, anu o'ynashi olganmi. Xullas, makiyaj qilayotgandim hozir. Videoga olyaptilar. Мужик и bilganingni qil deb chiqyaptilar. Bo'ldi, bildik, что shantaj qilgani videoga olyapsiz, bildik. Ha, men jalabman, men shunaqaman, ani nima deydi, yengiltakmanda, o'shaning uchun mana shunaqa omadli, yaxshi inson bo'lib yuribmiz. Ha, biz nima deydi, biz bilamizku sizni qanaqaligingizni. Bo'ldi, endi tinchlaning. Ha, men o'shanaqa xiyonatkorman, ha, men qpjman, ha, aliment to'lamasangiz bo'ldi. Ana 15 sutkaga kirib ketmang, yana tag'in meni jahlimni chiqarmang. Telegramda gaplashinglar, shuni hammasini Telegramda bo'laman man. San xiyonat qilsang, ering ajrashadimi yoki san u bilan ajrashasan? San xiyonat qilsang, ering ajrimga beradi, to'g'rimi? Lekin man har doim man o'zim ajrimga berganman, bilmadim. Ayb kimda? Ayb kimda? Ayb Xonzodada. Невинная сознание o'zi bilmaydi nimalar bo'lganini o'zi, to'g'risida. Rahmat mendan qutulganingiz uchun. Shunchalik xor yashabsiz shuncha yil. Videoga Lekin o'lib qoldim o'sha joyiga. Ana man shuncha yildan bir 7 yil yashadingku, yoqmasa bir yilda ajrash, hop, 3 yilda ajrash, 7 yil yomon hayotda yashamaydiyu odam, 7 yil o'tirmaydi. Yo'q, man urib kelganman, so'rayman, ajrashmaysan, tushundingmi? Zo'rlab urib kelganman u Xonzodaga insonni. Er kerak. Urib kelganman, majburlab bitta xonada дрессировка qilib kelganman. Keyin oxiri jonimga tegib, "Ey, bo'ldi, ajrashaman." Mayli deb yana o'zi borib sudga berib kelgan. Ужас. Unaqa qiluvdim, unaqa qiluvdim. Man hech nima 5 so'm 10 so'm. Narsa gapirmadim, alimentni bermaydi 5 so'm dedim. 10 so'm isqirt, nimaga bermayotganimni aytmadingmi? Bilmadim endi, sizlar yaxshi yuribsizlar, nimaga bermayapsiz? Va nima san man shuncha yil jala amim yeb yashaganim, u ничего страшного da. Endi ani 2-3 oydan beri нормальный yurganim, bu sanga tegib ketyaptimi? Shuncha yil siz ana nima deydi, g'urbat g'animatda yashagansiz, biz kayf qilib yashaganmiz. Isqirt, san bilan qanaqa yashadim man? Kayf qilib yashadimmi? Sani kimligingni bilib turib, sani isqirtligingni bilib turib, man kayf qilib yashadimmi? Nima san aytmading anaqa yoki man xiyonat qilganman ikki marta, shu mana shu past, keyin mani kechirgan, keyin yana qabul qilgan xotinim degan deb aytmading yoki borini aytmading hech? Qanaqa gaplashish kerak san bilan, qanaqa gaplashish? San mani intervyumni ko'rdingmi? San ko'rdingmi mani intervyumni? Nima deganman, nima deganman? Yomonlolmayman bu. Kambag'allikda chiqqan qiz, типа to'ydirib bo'lmaydi uni deganday qilsiz. Ha, och bo'ladida, och bo'ladi ko'pchilik. Sanga aytilmagan u narsani yo sanga aytilganmi? Yo'q. Manga aytilgan shekilli. San ты тупая, san тупая, san g'irt, san Intervyu berganingizni man juda Смысл li- o'tirdim. Shuncha отрезка laringizni tarqab, kayf qilib, bir oy, 2 oydan beri kayf qilib yuribsiz oqibatlarni avval. Nimaga endi haqiqatni gapirganimga chidolmayapsiz? Qatta haqiqat? Buni bitta aliment Qani, aliment qani haqiqat berilmadi bo'pti? dedi. Qatta Yo'q. qani haqiqat? Qani haqiqat? Alimentni man Chumi. Videoga oldimda. Qizlar, qalaysizlar? Shunaqa qiziqib ketyapman. Yana qanaqadir nimalar, shantajlar tayyorlab qo'ydi ekan. Agar shunaqa bo'ldi bo'ladigan bo'lsa, постель imni videosini tashlab bersin, so'ranglar. Xalq, so'ranglar, xiyonatkor bo'lsam, постель imni videosini tashlab bersin. Men xiyonat qilgan ekanman-ku, men shunaqa ekanman. Mana shu siqilayotgan paytimda ham съёмка larim bilan yuribman. Alo, siqilishgan vaqtim yo'q, eng qizig'i. Ani такой deymanda, bo'ldi, tezroq bo'ya deyman. Реально man charchadim. Oxiri yuzini ko'rsatsam, u ham mani video qilyapti. Man. Офигеть qildim man, qo'limni qaltirab videoga oldimda. Ya'ni xiyonat qilganlaringni aytmaysanmi degan joyini kesib tashladim. Endi u joy лишний edi. Просто mani оскорблять qilyapti, xiyonati уже вообще, uni qo'ysam ham bo'lardi, mani yengiltagiga chiqaryapti. Ну просто o'zi qo'yibdi, mayli, якобы 10 ta мужик, все.